xola? Alaykum assalom. Siz qayerdan keldingiz bu yerga? Men Tojikistondan shu klinikani eshitib, odamlarda shifo topganini eshitib, o'g'lim olib keldi. Rostdan o'zim kelmayman dedim. O'g'lim zo'rlab olib keldi. Sizni vrachimiz sizga nima tashxis qo'ygandi? Qayeringiz og'riydi? Mana ikkita kost chanoqlarim yemirilish boshlangan dedi. O'ng tomonim 3-etapdan o'tgan, chap tomonim 1-etapdan o'tgan dedi. Endi ba'zi vrachlar endi sizga hech narsa mumkin emas, faqat o'zingiz ehtiyot qilib yurasiz deb aytgan edilar. Hozir mana bu yerga keldim, Xudoga shukr. Begzodjon yaxshi nima qo'ydilar, diagnoz qo'yib. Yaxshi bo'lib ketasiz onajon. Xavotir bo'lmang dedilar. Lazer bilan operatsiya qildilar. 2 chanoqqa qorindan yog' olib qo'ydilar. Men ancha hozir yengilman, Xudoga shukr. Bemalol yotib turyapman. Mana qo'ltiq tayoq bilan yuring deyaptilar. Hozir qo'ltiq tayoq bilan bemalol o'zim kirib chiqib yaxshi yuribman. Og'riq hozir avvalgidek bormi yoki? Og'riq yo'q hozirgidek. Hozir yo'q. Avval o'tirish turishingizda qiyinchilik bo'lganmi? O'tirish turishimda juda ham qiynalar edim. Zo'r o'tirib, zo'r o'tirar edim. Yursam juda ham qattiq og'riq bor edi. Hozir Xudoga shukr, o'tirib turish, yotish bemalol bo'ldi. Hozir mana 3 oygacha qo'ltiq tayoq bilan yurasiz onajon, yaxshi bo'lib ketasiz dedilar. Xudoga shukr, hozir mana yaxshiman. Hozir yaxshisiz. Hamma shifokorlarga rahmat. Rahmat sizga ham. Boshqalarga ham taklif qilasizmi? Kelishlarini? Aytaman, kimki mana shunday menga o'xshab bemor bo'lib og'rigan bo'lsalar, kelsinlar, davo olsinlar, topsinlar. Yaxshi bo'lib keting xola. Sog' bo'ling. Rahmat.